Qarzning sababi pul emas. Pul oqibat, sabab esa ongda. Agar sabab tashqarida bo'lganida, ko'proq pul topish bilan hammasi hal bo'lardi, lekin hal bo'lmadi. Demak, muammo boshqa joyda. Qarz inson ongida doimiy signal sifatida yashaydi. Yetmaydi. Xavf bor, tezroq bo'lishi kerak. Bu signal yoqilgan paytda inson tinch qaror qabul qila olmaydi. U shoshiladi, xatoga tezroq kiradi va o'sha xatodan chiqish uchun yana qarzga kiradi. Shunday qilib aylanish boshlanadi. Qarzli ong katta o'ylay olmaydi. Uzoqni ko'ra olmaydi. Sabrni ushlab tura olmaydi. Pul kelganda ham ichkarida shubha turadi. Bu uzoq qolmaydi. Pul bu holatni sezadi va chiqib ketadi. Shuning uchun ba'zi odamlar pul topadi, lekin boy bo'lib qolmaydi. Yana bir muhim sabab bor. Qarz odamni ichidan kishlaytiradi. U o'zini ayblay boshlaydi. O'ziga ishonchi pasayadi. Ichkarida shunday xulosa paydo bo'ladi. Men shunaqaman, men eplay olmayman. Bu xulosa yolg'on, lekin ong unga ishonadi va ong ishonadigan narsani hayotda qayta yaratadi. Shuning uchun qarz faqat raqam emas, bu ichki dastur. Bu dastur o'chirilmaguncha qarz shaklini o'zgartiradi, lekin yo'qolmaydi. Bugun qarz, ertaga kredit, indinga majburiyat. Sabab shu yerda. Agar sabab ongda bo'lsa, demak jarayon ham ong orqali boshlanadi. Stop qarz jarayoni pul bilan emas, insonning ichki holati bilan ishlaydi. Birinchi bo'lib ichki bosim sekinlashtiriladi. Shoshilish pasayadi, doimiy yetmaydi signali sustlashadi. Ong himoya rejimidan chiqadi. Bu paytda odam birinchi marta tinchroq o'ylay boshlaydi. Keyin e'tibor ichkariga qaytadi. Qarzni chaqirib turgan fikrlar ko'rina boshlaydi. Ilgari sezilmagan joylar ochiladi. Bu og'riqli bo'lishi mumkin, chunki ong eski dasturini himoya qiladi. Lekin aynan shu joyda burilish boshlanadi. Jarayon davomida inson qarzni dushman sifatida ko'rishni to'xtatadi. Qarz signalga aylanadi. Signal tushunilganda u endi boshqarmaydi. Keyin ichki ruxsat paydo bo'ladi. Tinch yashashga ruxsat, pulni ushlab turishga ruxsat, barqarorlikka ruxsat. Bu ruxsat bo'lmaguncha hech qanday pul uzoq qolmaydi. Jarayon bosqichma-bosqich yuradi. Majburiy sakrash yo'q, bosim yo'q, faqat aniqlik bor. Ong sokinlashganda qarorlar ham sokinlashadi. Xatolar kamayadi, pul bilan munosabat o'zgaradi. Bu tashqi sehr emas, bu ichki qayta sozlash. Stop qarz jarayoni insonni boshqa odamga aylantirmaydi. U insonni o'z holatiga qaytaradi. Shu yerda qarz aylanishi sinadi. Jarayon tugaganda inson tashqarida emas, ichkarida o'zgaradi. Eng birinchi natija ichki bosim pasayadi, fikrlar sekinlashadi, tanada yengillik paydo bo'ladi. Qarz endi doimiy qo'rquv bo'lmaydi. U signal sifatida ko'rinadi va signal tushunilganda boshqarmaydi. Keyingi natija qarorlar aniqlashadi. Shosharlik kamayadi. Xatolar soni tushadi. Pul kelganda ichkarida vahima bo'lmaydi. Bu ketib qoladi degan ovoz sustlashadi. Pul qolishi uchun joy paydo bo'ladi. Inson o'zini kichik his qilmaydi. O'zini ayblash to'xtaydi. Ichkarida bitta sokin holat paydo bo'ladi. Men boshqaryapman. Bu holat qaytganda qarz aylanishi uziladi. Yana o'sha yo'lga qaytish qiyinlashadi. Natija tashqarida darrov ko'rinmasligi mumkin, lekin ichkarida hammasi joyiga tushadi va tashqi hayot shuni takrorlaydi. Stop qarzdan qochish emas, qarzni qayta chaqirmaydigan holatga kirish. Agar shu joyga kelib ichingda nimadir jim bo'lib qolgan bo'lsa, demak sen tayyorsan. Keyingi qadam bor, lekin u majburiy emas. Avval bepul videoni ko'r, ichingda nima bo'layotganini sez va faqat shundan keyin qaror qil. Telegram havolasi pastda, birinchi qadam bepul. Videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsang, keyingisi yanada muhim bo'ladi. Obuna bo'lishni unutmang, like bosing va bu videoni qarzda qiynalayotgan odamga yuboring.